bu tashvishlar juda ham jiddiy chunki agar bizda vaziyatga qarasak hech qachon hovormiyona yo shu mantaqa bu qadar urush kengayishiga yaqin bo'lmaganda shu masalan bir yildan beri yettinchi oktyabrdan beri isroil ironga qarshi bo'lib urushib kelganda bir tomondan qarasank g'ayri mustaqim chunki masalan hizbullo yo hamos bilar ironni niobatik guruhlariga qo'llab quvvatlaydi iron va holi birinchi marta buaka eron bu ikki hujumki olib bordi shu bir yilni ichiga mustaqim isroil bilan urushga kirib borabti ana endi bir tomondan qarasakiz eron aytadik mojaroni davom ettirishga tarafdor emas deydi bir tomondan mana rokut hujumlari uyushtiryapti bu nimani anglatadi hop agar siz ironni qarasangiz buni xavfsizlik strategisi ikki asos ikki narsani asosiga a tashkil bo'lgan birinchisi eronda o'z roket barnomalari va hastayo aui barnomalari borki ko'paloq menga talosh qilgan va ko'paloq vaqt qolganlekin bu barnomalarni بر جاییت کسلا و اکنون چه شو گروهای نیابتی که بذار اون بارسی که صحبت خلی حزب الله لبنان و قزاقم در واقع حماس و حوثیان یمنی. این دو که کورسیز بلا در واقع qanday desam sizga sizgadeydilar inglizla bu guruhlar har qanday hamla eronga qarshi bo'lib turgan bo'lsa buni damini oldin tutib turgan edilar ammo buki isroil g'azzaga hamlasidan keyin hammosi taqriban banan vashu bilanhizb ham taqriban aytsay ko'p zaif qilgan va iron o'zi ko'rapti xatarga kegani darvoqe bu guroyi niobat ro bir rukniedi bir asosiy edi bunioisroilshuning uchun ham bu kelib bu hamlani ko'rsatdi o'sha kuch tavozini kuch qudratni tavozini darvoqe saqlash uchun ammo vaziyat bunday ko'rsatdiki iron bu holatda zaif bo'lgan va shuning uchun ham ironi o'zini ichiga ham ko'palo fishorlar bor ekan nima uchun sizlar holigacha bir ehnom qilmasizlar holonki bu guruhlarni isroil baay topdilar ana endi agar isroil tomonni olsamiz ular h aytyaptiiki biza jang kabinasi bilan buni ko'rib chiqdik bugun emas erta biza qat'iy javob beramiz agar javob bergiday bo'lsa masalan tahlilchilar suhbat qilgan bo'lsa qanaqa javob bo'lishi mumkin hop albatta isroilda ko'pla yangiliklar bor hech qaysi bir aniq tay bo'lgani yo'q mumkin ba'zi joylana ersakaa o'sha yerlardan roket urilgan otilgan isroil tomonga ammo aytganimdek haligacha hech qanday bir aniq nimasalar yo'q shu nizomiy narsalar bilan mumkin kelib borasiga juziyot bermasalar ammo ba'zi tahlilga qaraganda mumkin bir katta savol shu shula buki ironda markazlarini ham uradilarmi urmaydilarmi shu borada hatto amerikaga ham shu iai donald trump va Biden ti orasiga ham qanday bir gaplar bor shundaki masalan ba'zilar aytadi ursinlar ba'zilar aytaddi urmas kerak olaylik shu isroil agar amqigda bo'lsa afg'oniston yo osiyo markaziga qanaqa yomon ta'sir qilishi mumkin bu? ko'p ta'siri juda ko'p va ko'p bir qattiq vaziyatga qoladilar chunki afg'onistonni ish bilan ko'rsangiz afg'oniston ham isroil bilan ko'ploq qarshi toliblar manzurum chun bular agar ko'rgan bo'lsangiz g'azani hamlasiga hujumiga va shunday lubnobilan mahkum qilib kelganlar va boshqa tomondan qarasangiz toliblarni robotasi ko'p yaxshi ironliklar bilan va tijorat nuqtai nazaridan birinchi katta zararni afg'oniston ko'rishi mumkin va shuningdek o'rta osiyo mamlakatlari va ikkinchidan mumkin agar vaziyat urush kengayishsa keyin u holatda mumkinki toliblardan iron mumkin odam oolsa shundayki bular suriyaga afg'onlardan eronliklar doishga qarshi bo'lib odam olib guruh tuzatib urushga yuborganlar